Barcha batareyalar bir xil deb o'ylaysizmi? Unday emas. Beacherda turli vazifalar uchun mos yechimlar bor. Power Start energiyani kam iste'mol qiladigan qurilmalar uchun. Soatlar, pultlar, devordagi jihozlar. Afzalliklari: hamyonbop narx, barqaror ishlaydi, kundalik foydalanish uchun. Kamchiliklari: yuqori quvvat talab qiladigan qurilmalar uchun mo'ljallanmagan. Power One quvvat va xizmatning optimal muvozanati. O'yinchoqlar, fonarlar va maishiy texnikalar uchun mos. Afzalliklari: quvvatni uzoqroq saqlaydi, barqaror ish samaradorligi, universalligi. Kamchiliklari: oddiy qurilmalar uchun quvvat ortiqchalik qilishi mumkin. Power Max ko'p energiya iste'mol qiladigan qurilmalar uchun. Afzalliklari: maksimal quvvat, uzoq muddat ishlaydi, yuqori samaradorlik. Kamchiliklari: narxi qimmatroq, lekin xizmat muddati ham uzoqroq. Beacher, vazifangizga mos energiyani tanlang.